Assalomu alaykum. Kichkina demang bizni ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini boshladik. Bugun bizni arab tili fanida Arab tili fani o'quvchisi. Bo'ldi, topdim. Assalomu alaykum. Kichkina demang bizni ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini boshladik. Bugun bizni mehmonimiz arab tili fani o'quvchisi. Salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz nima? Muhammadal. Yoshingiz nechida? 10. Arab tili faniga qanchadan beri qatnayapsiz? 3 oy. Nimalarni o'rgandingiz? Qur'on o'qishni, tajvidni, yana sonlarni, harflarni o'qishni. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Qori. Qori bo'lish uchun arab tili kerakmi? Nimaga? Azon aytish uchun. Molodets. Masjidga chiqib namoz o'qish uchun. Molodets. Qur'on suralarini nechtasini yodlagansiz? 5-6 ta. Sizga aytib bera olasizmi? Qaysi birini aytib berasiz? Nasr. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sinfda klass kom kim? Men. Klass kom bo'lish qiyinmi, osonmi? Oson. Nimaga? Otta arab tili fan bo'lmaydi. Hammaga ham yordam berish kerak emas, chunki hamma biladi o'sha matematika mentalniylarni. Yordam berish kerakmi, ko'chirtirish kerakmi? Yordam berish kerak. Ko'chirtirsangiz nima bo'ladi? Ustoz urishadi. U bolaga nima bo'ladi? Uni ham ustoz urishadi. Kundaligi ham chiqib qo'yadi. Hech ko'chirtirganmisiz aldamasdan? Yo'q. Targetda nimasi yoqadi sizga? Arab tili o'qituvchisi yoqadi, chunki ular vashi urushmaydilar. Uyga vazifani ham qilib kelmasangiz, hech narsa demaydilar. Demak, uyga vazifani ko'p qilmas ekansiz-da? Yo'q, qilaman. Aha. Maktabdagi o'rtoqlaringizga targetga keling deb aytganmisiz, nima deyishgan ular? Bitta eng yaqin o'rtog'imga aytganimda boraman, arab tiliga sambalan degan hali ham kelmadi. Nega? Bilmayman. Nimaga aynan ularni targetga chaqirgansiz? Chunki o'sha qachon urushmaganman bilan, har kun veligini uchiradi, hech narsa qizg'anmaydi. O'sha uchun targetga chaqirgansiz? Aha, tushunarli. Yaxshi o'rtoqlar qanaqa bo'ladi? Narsa bo'lishadigan, kimdir bilan urushayotganini ajratadigan. Yomon o'rtoqlarchi. Yomon o'rtoqlar urushayotganingizda o'sha yomon ularga qo'shilib birga ikkiga birga urushadi shun bilan. Yana keyin qo'lda nimadir bo'lsa bo'lishmaydi. Urushuradi. Katta bo'lsangiz, polis qo'l bo'lib ketsa, birinchi bo'lib nima qilasiz? Ota-onam hajiga, ota-onam bilan hajiga ketaman. Molodets. Sizni efir ortida ko'rib turgan ota-onangizga, yaqinlaringizga aytadigan gaplaringiz bormi? Qani? Kameraga qarab. Qo'rqmasdan. Salom etamiz. Oyizlarga, adizlarga aytamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oya, ota, Xudo xolasa nasib qilsa, men sizlarni hajiga borib kelaman. Mashalloh. Mayli, Muhammadali, siz bilan tanishganimizdan xursandmiz. Sizni yana ko'rsatuvlarimizga chaqirib qolamiz.